navbati. Ey, bizning navbatda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana bu mashinamni chotki qilib yuvishingiz kerak. Ye, bo'ladi. Bo'ldi. Muammo vobshim bo'lmaydi. Vobshim bo'lmaydi. Bo'ldi. O'zi haydashni bilasizmi? 39 yillik staj bor. Ha, mashinada aytyapsizmi? Hazillashdim. Bo'ldi, jirtib talaymiz, men jirtib qolmurat deydi. Men haydashni bilasizmi deganimda, mashinada nazarda tutdim. Siz nima nazarda tutdingiz? Bo'ldi, sho, bo'ldi, bo'ldi, qilamiz, qilamiz, singil bo'ldi. Siz ishni ko'ravering. Bir varnay qilsammi-ka? Zo'r bo'ladi. Buring kiram. Bo'ldi buni. Jumush kerak, o'tana qaram. Bahanada tanish olamiz. Tushundingmi? Tez bo'l. Alo? Yana? Haldan to'yi bo'ldimi, bo'lmadimi? Soatini ayting, nechida boshlanadi? Qishloqning shivasmi? Soat nechida? Soat nechida boray, ona? Aha, mayli, xo'p, sog' bo'ling, onajonim. Xo'p. Singil, so'raganim ayb yo'q. Shivangiz nima zina qilmaydi? Dum qishloqdan sizning bir halangizmi, momangizmi yo'qmi? Voy, siz dum qishloqda qayerdan bilasiz? Ey, sening buna gapirishlaring Jumagul esga tushiryapti. Jumagul degan momang yo'qmi hali? Ha, Jumagul meni mamam bo'ladi. Hech Xolmurod deganmi yo'qmi? Xolmurod degan bir yurda aytardi. O'sha yur men bo'laman, ey, biz. Ey, siz dum qishloqdanmi? Ha, shunday. Hech kim bilmasin, xo'p? Yo'q, o'zi men ham bilmay qolgan sal o'zim gapimni eshitmasam o'zim bilmasin. Bu yerga biz ham jiyanlar bilan ishlagan kelibdik. Aha. Ha, endi bugun mana ishlab kechgan kvartira topsak, shu yerga ketamiz. Ha, Xolmurod aka, bo'ldi. Ishni qo'ying. Bizni uyimizga ketamiz. Bugun sizlarga o'z qo'llarim bilan osh qilib beraman. Voy, voy, voy. Ketdik, ketdik. Ishdan bo'ladi. Shivani hech kim bilmasin. Yo'q, yo'q, yo'q. Hammasi joyida. Ketdikmi? Ketdik. Ha, jonimdan. Ey! Bobam, hozir choy yoparyapman. Tez bo'l, ey, uyni jirtibdi lekin. Ey, assalomu alaykum yana bir bora. Xush kelibsizlar. Otaxon. Zimlak, zimlak. Shu desangiz, otaxon, tilimni ancha unutib qo'ydim. Ha. Bilmayaptimi? Bilmasam, u shahar kelgan hammasi til, til deydi, bilmayman. Nima bo'lgan bularga? Olasizlar, men hozir